Assalomu alaykum. Ayni damda biz tomosha qilib turgan Fotima opa. Voy bolam! Voy! Voy bolam! Voy! Voy bolam! Voy! Voy! Qutqaring bolamni! Voy! Bo'lish yo'q, xafa bo'lish yo'q, xafa bo'lish yo'q, xafa bo'lish yo'q. Hazillarimiz qandsiz, biroq qalblaringiz og'ritishdan biz yiroq. Oz moz ko'ngillarni ko'taray deymiz, buning uchun aslo xafa bo'lmaysiz. Yashirin kameralar har tarafda, har qanday holatda ham sen kulib boq. Zo'r TVda bizni ko'ring har hafta. Hazillarimizga xafa bo'lish yo'q, xafa bo'lish yo'q, xafa bo'lish yo'q, xafa bo'lish yo'q, xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lishi ko'rsatuv ijodkorlari, uzr so'raymiz. Yengil shunaqa telefonsiz model nima? Maylami olsam? Yaxshi ham yolg'on ekan, shu yolg'onligiga. Telefonlarni ham ayamasdan bunaqa yaxshi odamlar juda kam, aka. Lekin qutqara olmadim-ku baribir. Mana ochiq. Qutqarganim boshqacha Biz bo'ladi. леска ga o'ragan edik buni ip arqon bilan. Suv o'rama ekanda, oqizib ketar ekan, o'zim ham oqizib ketishiga ozgina qoldi. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Ko'rsatuvni ko'p sonlarini ko'rganman o'zim. Doimiy muxlisiman. Lekin hazillar orasida eng qaltis shu bo'ldi menimcha. Birinchidan, yosh bola, bu juda ham manaman degan odam yuragi orqaga tortib ketadi, ochig'i. Bunaqa paytda adrenalin oshib ketar ekan. Qanaqa suvga tushganimni ham bilmayman, lekin suvga tushganimdan keyin suv shunaqa muzday ekan, shunaqa tez aylanar ekan. Birinchi kallam kelgan fikr, nimaga onasi ham qo'shib tashlamadi degan fikr keldi. Chunki har qalay bolasi, keyin o'yladimki, yaxshi ham tashlamadi. U ham cho'kib ketardi, chunki uni ham qutqarish ish uchardi. Oldiniga bu tomondan qidirdim, qarasam tagiga o'ramay ekan, keyin narigi tomonga yugurib bordim. Ana shu yerda ushlaymanmi dedim, ana shu yerga borganda o'zim mazam qochib qoldi. Qutqaruvchilarimizni qanchalik matonatli ekanligiga qoyil qoldim ochiq. Endi ko'rsatuv nomi xafa bo'lish yo'q bo'lsa ham, bolalar masalasidan qattiq xafa bo'ldim. Men chunki infarkt bo'lib qolishimga ozgina qoldi. Bu yog'ini ham hisobga olish kerak edi. Telefonim suvga tushib ketdi, shimim cho'ntagida edi. Endi telefon olib beramiz deyishyapti. Yo'q, kerak emas. Telefon kerak emas. Xafa bo'lish yo'q.